Yo, hammaga salom, do'stlar, sizlar bugun men yana o'sha Farhod, adashib ketdim. Bugun yangi videoga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan nima edi? Ha, Battles Valhop. Bugun sizlar bilan odamlar bilan Valhop birga bir o'ynab ko'ramiz. Hop, bu yerda kirish kerak va bu yerda boshqa, bu yoqdan boshqa. Bu yerda kirib o'tasizlar va bu yerdan kirib ko'ramiz. O'yinni boshlashimdan oldin nima qilishni o'zinglar bilasizlar. Har doimgidek like va obuna bosish kerak. Любой kishining hamma biladi. Hop, 5 tushdi. 5-dan o'tishimiz kerak. Endi go. Kim birinchi o'tish kerak? Kerak. Hop, ye, adashib ketdim. Hop, hop. Alhop o'ynaydiganlar bo'lsa, kommentda yozib qoldirsin. Alhop qiladiganlar biladiganlar ham. Bu videoni ikkinchi qismi bor. Bu boyatdan beri bitta joydan chiqolmayapti-yu bu. Yutib qo'yaman. Kolkidmish yana, kolkidni o'tib chiqadi. Lattaga chiqamaydi kolkid. Biz mana shu yerdan tushib qayta chiqaymi? Vaqt tugadi va men yutdim. Men yutmadim, endi mana shu sariq tugasa, men yutaman birinchi raundda. Va to'rt tushdi, bundan ham ochish kerak. Keyin gol boshladik. O'mayman, bo'yicha chempion. Endi chempionatga qatnashaman. Latta ekan, вообще men o'zi yana yutdim, ey. Брат, tez keling. Bo'ldi, yutqazdingiz. Faqat bu safar emas. Sal yana joningiz olsa, men joyimni haliyam olmadingiz. To'rtinchisiga yana tushdik. Yana to'rtdan o'tamiz. Yana. Faqat bitta, yo'q, bittami? Mana bitta yarim boshqasi chiqdi. Men bu o'yinni o'ynaganman ozgina. Golga kirganman, gol. Yarim gol nima bo'lyapti? Menga bu bo'laveradi. Men bir ozginagina yutsam bo'ldi, bu uxlaydi ana. Jonni ko'ryapsizlarmi? Hard yettimi? Yetti hard qiyin. Mana bu yerdan easy o'taman. Bu yerdan ko'p o'tganman. Hop. Yo, men yana o'tarim deyman. Yo'q. Qanday meni itarib yuborish mumkin bu? Ha, yutdim. Nima gap, chiqolmayapsanmi? Bechora bola. Kolkidi go'sht qilmaysan. Hop qilib bittada chiqdi. Yemma, qayerda? You won. Man chiqdim man. Easy-ku bu. Men gold rankiga kirganman. Alhop qilish biladiganlar kommentga yozib qo'yasizlar. Yo'q, komment emas. Komment bilan obuna. Like. Love. Even one standard. Bu yerga qanday ochiladi? Hop. Ye. Так, o mana bitta bo'lyapti. Давай tomosha qilaylik, men o'ynayman. Bitta bola kutib yotibdi. Golga gol hozir birga to'rt marta odam o'ynab men bo'lsa ikki marta, lekin bo'lmaydi, men yutishim mumkin bu. Lekin noma'lum. Komment kim yutishini yozib qoldiringlar. Men bilmadim kim yutishini. Qiyin bo'ladi-yu. Bu shunchaki to'rt kishi yutgan ekan, men endi ikki kishini yutdim. Hop, hop, hop. Men birinchi raundda men bir keldim. Easy birinchisida. No, okey. Men yutqazishim ham mumkin bu. Necha tushadi? Tor, medium. Aytdim-ku, medium. Doimo medium tor. Rost juda ko'p ko'rdim hozir men ana yutib qo'yadi yo'q bu yerda. Aytdim-ku, yutib qo'yadi deb, boya shartdan qilib ketuvdi. Ketdi, go bola. Voy, bo'ldi, bu meni yedirdi bu. Yarim jonim ketdi уже. Bu bola qo'y. No. Ye, o'lsin. Bo'lmaydi. Juda ko'p jonim. Yo, aytdim, omadim kelmayapti man. Menimcha ikki balim yo'qoladi yo. Bismillahirrohmanirrohim. Hech yerga qilaman. Endi go. Va nihoyat men birinchisida salgina jonni olaman endi. Ya qanday men birinchi bordim? Men haqqonsizman bola. Bundan birinchi borsam bu. Asabda uzab ikkinchi borsam ham meni qilib qo'yapti. Men bu safar men bir boray. Okey. Yo'q, tushib ketdi. Yedim bola bo'ldi. Bu safar omad kelmayapti. Bu eng qizig'i, bu to'rt kishini yutgan men. И to'rt kishini yutgan men bo'lsam necha kishini? Atigi ikki kishini o'zi bilan o'yinni kech o'ynashni o'rganganman men. Waffle qilishni emas, kech emas. Waffle qilishni u yil oldin, lekin bu o'yinga kecha kirishimda bu. Вообще meni jonim tugadi. Yomon yutib qo'ydi ikkita. Ay. Ну, sizlarga yoqqan bo'lsa like, bu buni o'ynashinglarni tavsiya qilaman. Aytdimmi yoki aytilgan chiqdi. Yana bir bor aytaman. Battle for Hop. Val Hop Battles. Okey, bu yerda hech kim qolmadi. Yo'q, biz ham tashqari. Bu yerda nima chaqiryapti? Nima shekilli. Qarang, kim qoldi уже? Shuncha odam bor, shunchasi qayerda? Hamma shu yerdan ye. Yana bor, go. Men tortim. Ye, nima bu? Ketdi, go. Necha minutda? Necha minutda qaytaraman? Bu ko'payib ketdi. Hop. Balqob qilishni uncha bilmayman, lekin salgina yaxshi. 6:13 minutda. Minut emas, sekund. Men nechinchi o'rindaman? 5-o'rinda men buni to'g'irlash kerak. 1, 2, 3. Yo'q, man qotyapti, qotyapti. Qaytadan, qaytadan. Uzaylar, uzataylar. 1, 3. Ya, qotyapti, qotyapti. 1, 2, 3. To'xta, voy. Nima qilyapti bu? Okey. Voy, bu nima? Nima sakramaysan? Hop. Bo'la qol. 1, 2, 3. Yema. 1, 2, 3. Yo'q. Hop. Hop, rekord yangilaymanmi? Rekord yangiladim. 408 minut o'tdim va hali ham 5-o'rinmi? Yema, 468. Boyagi nechada o'tdim? Hali ham 5-o'rinmi? Bunisiga qarab bo'lmaydi. Hop. Yo'q, вообще rekord yangilaman. 1, 2, 3. Hop. Hop. Hop, hop, hop. Yo'q, вообще tegmadim. Hop, yo'q, 1, 2, 3. Hop, yo'q, bo'lmadi. Hop. Mana endi qilchi. Alhop qilishni oson bilaman. Вообще rekordim yana yangilaman. 1, 2, 3. Evet, bo'la qol, vaqt ketyapti. Hop. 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 Ya, вообще rekord yangilamadim. Nechinchi o'ringa tushib qoldim endi? Hali ham 5. Ну, yaxshiroq o'tishga harakat qilishim kerak. 1, 2, 3. Stop. Men shuni o'tib olaylik hozir. Nima bu? Yo'qmi? Yo'qmi? Bu qanaqa joy? Endi bu yerda endi chiqib, mana endi ko'taradigan joy ekan. Endi bu yerdan qanday chiqaman? Ey, yursak. Yursak. Vayda, nima bu? Ye, to'xta, reset qilish shart emas u. Texnologiya. Yana bir marta boramiz. Yoki to'xtaylik, to'xtaylik. Mana. Kimdir bilan battle bo'ladi yoki men keldim. Kelinglar, kiringlar. Yo, mama 5 kirdi. Voy, bu gold emas bu diamond. Olmosda ekan bu вообще qiyin va mendan kuchliroq. Okey, men 3 ga harakat qilaman. Go, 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 go. Men yutaman, a? Yoki bu qiyin bu. Hozir men boshlayman birinchi navbatda har doimgidek. Hop. O'zim men har doim o'zbeklardan birinchi boshlayman. Hop, o'tdim. Diamond ham hozir o'tadi. Bu nimaga bunday qizil menigida sariq? Bu boshqa o'tadigan orqasidan shart-shart o'tib ketaman. Bunaqa vaqt yetyapti, brat. Ye, bu ham bot ekan вообще men. Bunaqa joylardan вообще deb ketaman. Menda nimaga sariq, unda qizil bu? Bunda nimadirlar otib oladimi? Get ready? Yes, I'm ready. Hop, hop, ye, bu. Hop, hop. Okey, o'tib ketamiz bu yerdan. Hop. Easy. Nima yana bunda qizil menda qizil ber. Okey, bu videoning ikkinchi qismi ham bor. Bu ikkinchi qismini qachon chiqishini o'zinglar bilasizlar, yo. Yo, aytaymi? 50 obunachi emas. Hazillashdim. 50 obunachi. Gapirayotganimda tushib ketdim. 50 obunachi tushadi, chiqadi va kutib olasizlar 50 obunachi. Nimaga har doim 50 ta? Chunki 50 taga harakat qilsam, men bundan 15 minutdan ko'proq video qo'yishim mumkin, lekin har doim 15 minutli video bitta aniq yeymanda. Aytdim-ku, men вообще men brutal. Bolaga buncha osonlar tushyapti. Ye, yeb qo'ydingiz. Man yutdim. Okey. Bola, hop. Hozir bo'lsam endi sizlar obuna bo'lishni to'xtatmanglar. 50 ta bo'lsak, stream qilamiz. Stream. Tun tun sahur bo'ladi. Bu yerda qanaqa rush? Rush bitta o'zim qilar ekanman. Qanaqa bo'ladi? Bu o'rganishmi shunda bu? Oz. I, вообще qilolmayapti-yu buni. Ha, buni qanaqa? Buni oz. Bu pul beradimi? Bu pul yig'ish shunday ekanda. Men tushmagan joyimga ham tushiradimi bu? Hop, hop. Ye. Ketdi, go, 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 go. Mana shunisidan o'tay, keyin boshqasiga chiqamiz. Chiqamiz. Go, go, go. Endi qanday chiqadi bu yerdan, ha? Bunday o'ldiramiz. Chiqadimi? Yo'q, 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 yo'q. Okey, endi bo'lsa o'zim pulga qayerdan nimalar sotib oladi? Okey, mana sandiqdan. Mana coins. Lucky block. Mana narsa sotib oladigan joylar. 100 ta coins. Menda nechta? Bilmadim. 100 ta. Oldim. Endi menda ham qizil. Mingta ham. Mingta ham bor, men endi olmosli nimadaman. Olmosli narsa. Nima edi? Nima? Ale. Nima edi? Olmosli narsadan Lucky blockdaman endi. Go, endi buni hozir tekshirib ko'ramiz, kimdir bilan kirish kerak. Hech kim yo'qmi? Bekondan tashqari hech kim. Hamma yoqda, вообще bu yoqqa kelish niyati yo'qmi? Men ham boraychi, nima shu yerda odam paydo bo'lguncha shu yerda o'ynab turamiz. Ketdi, go. Okey. Rekord yangilandi. Rekord yangilandi. Rekord boyaganda 468 sekund. O, to'rtinchi o'ringa qo'shdim. To'rt. Okey. Ket. Yo, to'xta, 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 to'xta. Bundan o'tib ketishim kerak. No, 383. 383dan o'tsam, man ikkinchi o'ringa boraman, keyin 293dan komment o'tsam, keyin man birinchi o'ringa zo'r bola bo'laman. Ketdik, go. Buni qochishlar asab bo'lyapti. 1, 2, 3. Voy, nima qotaverasan, e? Okey. Okey, voy, voy, voy. To'xta, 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 men tomosha. Bu yaxshi qochish bor-ku. Заебал qiladi, заебал. O, mana. Lekin bunda narsa emasda, nima edi? Nima haligi battles emasda bunda race, race. Race mayli bo'lay. Mana bir. O, mana olmosli. Va nihoyat olmosli bo'ldi. Easy. Easy, birinchisi easy, birinchi easy. O, mana bu mendan kuchli ekan, ha? Op. Ye. Qil tez tez, qil, qil, Valxoboz meni o'tib ketdi. O'tib ham bo'ldi. Meni Valxoboz men qo'llabdi-ku. Вообще haqqonsiz. Andadan sen nima kuchlisan. 9 brutal, вообще qiyin. Bitta o'tish imkoni bormi men? Shuna, hop, hop. Bor, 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 bor. Bor, bor, bor. Zo'r, deyman men yana. Ana shuncha ham zo'rmi? Medium. Men bu safar yana jonim olaman. Shuncha jonim oldimi? Okey, go, go, go. Hop. Hop. Golo, bola, va nihoyat uchib ketdi, uchib ketdi, va nihoyat go. Let's go. Братан, juda ko'p joningiz ketib qoladi endi. Man nima deyapman man? Yo'q. Bo'ldi, bugun buni omadsiz kuni yo'q, yoki men yutaman, yoki men yutqizaman, yoki u. Okey, mana men boya fotografiyadan joy. O'sha bitta bola meni yutib qo'ydi. Shu yerda, hop. Easy bitadi. Men kamgina jonim oladi. Aytdim. Baribir menikinikidan ko'proq. Va do'stlar, shu yerda videoda xayrlashamiz. Hammaga xayr. Yangi videolarda ko'rishguncha.